Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, bilamni qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Xo'p, xudo xohlasa bugunga yangi partiyalarimiz keldi. Laykni bosib, kanalga obuna bo'lib, xudo xohlasa поддержка qilib tursalar, yengil-yengil joylardan chiqarib, narxini ham o'ta qulay qilib qo'yib beramiz. Chorvachi bolada bo'ladi bunaqa narxlar, xudo xohlasa puli yengil bo'ladi. Bugunga soni bayda 25 dona bizda. 25 Qo'chqor. dona. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Assalomu alaykum, hurmatli Chorvachi bor kanalining obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, chorvachi bo'zlar. Xudo xohlasa akalar, Abdubor akamizga yangi partiyalar yetib keldi inshaalloh. Bari birinchi partiya qo'chqor, a? Birinchi partiya qo'chqor. Sovliqlari bormi aka? Sovliq ikkinchi partiyalar chiqadi. Ikkinchi partiyamiz akalar, sovliqlar chiqadi. Video oxirigacha ko'rib, maksimal поддержка qilib, layklarni bosib turinglar inshaalloh, sizlarga manfaatli, arzon qo'ylardan qo'yib boramiz xudo xohlasa. Soni 25 Soni bo'lsa, 25 dona, bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Xo'p, aka, yosh oylar qanaqa buni? Yosh oyligi 4 oylik plus xotirjam. 4 oylik plyusdagi qo'chqorlar xudo xohlasa. Bo'ylari To'yg'an qo'zi. Sutga qo'ygan. Sutga to'yg'an, anaqa barra qo'zi emas, sutga xotirjam to'yg'an. Yem eshagini yeb turgan. Xo'p, yemoq ichmog'i garantiyalari bor. Asli 3 kun chorvachi boladan shepalishsa 1 hafta 10 kungacha sinab olishaveradi. Sinab olishaveradi xudo xohlasa. Narxicha aka bo'ladi. Videoni cho'zmaymiz, bunaqa 4 Bo'ladi million bo'ladi ham, 38 3,5 ham yo'q narx. 3 million 400 ming so'mdan tanlab olishsin, 25 tasini bir joyda oldim deyishsa, 3 million 300 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkent mayli Samarqandga yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab kelishgan holatda. O'zbekiston bo'ylab ham yetkazamiz kelishilgan holatda. Ketaveradi, ha? Ketaveradi. Xudo xohlasa bu birinchi partiyalarimiz akalar. 3 million 300 ming so'mdan оптом oling, 3 million 400 ming so'mdan tanlab oling akalar. Tanlab olishini ham, оптом olishini ham 3 million 300 ming so'mdan, hammasini oldim deganga bir narsa o'tib beraman 3 million 300 ming so'mdan ham. Ketdim. Ketaveradi, ha? Chorvachi bola uchun akalar maxsus. Kanalga obuna bo'lib, bardonadan laykni bosib qo'yinglar xudo xohlasa. Biz keyingi partiyaga o'tamiz. Keyingi partiyaga sovliq istaydigan obunachilarimiz uchun sovliqlar. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa ikkinchi partiyalarimiz sovliqni sumumanda yurgan akalarimizga sovliqlardan chiqib keldi. Bari sovliq aka bo'ladi. Sovliq bari. Xo'p, soni nechta? Buniki 20 dona. Soni 20 dona. Bari sovliq akalar. Xo'p, xudo xohlasa kuzga qochadiganlardan, ha? Qo'chqor qo'shib kuziga. Kuziga qo'chqor qo'shib, xudo xohlasa bolasini olishsa barakat topishadi. Topishadi. Inshaalloh egiz suv bersin. Avvalo. Suv bersin, ha? Mana qo'ydi Ko'paysinlardan og'adan baraka avvalo. topadi. Nimaga? Mana qo'ydi qarang. Mashalloh, Haqiqiy bir donadan like. Kuchlilaridan kelgan sovliq. Haqiqiy kuchlisi. Yosh oylar Tan olish qanaqa kerak. buni? Yosh oyligi 4 oylik plyusda hozir. Yosh oyligi 4 oylik. Avgustga plyusdagi qo'chqorni qo'shishadi. qo'zilar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa suv beradi. Avgustga qo'chqor qo'shsa bo'laveradi bu qizlar. Egizchilar bo'ladi, xudo xohlasa akalar. Xo'p, aka, buni bir sekin narxichi, videoni ko'p cho'zmayman aka. To'liq ma'lumot olish maqsadida pastdan nomerlarga aloqa chiqishadi. Chiroyli qilib alohida videolarni Xudo tashlab xohlasa beraveramiz. Alohida video qilib, bo'ybasini aytmayapmiz, bo'ybasini o'lchab boshqaga beramiz. Nimaga video cho'zilib ketmasligi uchun aytmayapmiz, bo'ybasini o'lchab beraveramiz. Buni narxi mayda chuda emas, 3,5 34 yo'q. 3 million 300 ming so'mdan mana hammasini oldim, telefon qilsa dadil xayrini qilib beraman, 20 dona soni. Soni 20 dona. 3 Ular million kerak bo'lsa bundan oldingi partiyadagi qo'chqorlardan yirik ham kerak bo'lsa. Yirik ham. Bu qo'chqorlardan kuchli ham. 3 million 300 emas mayda. Yana o'tib beraman. Yana o'tib berasiz. Qancha o'tasiz aka? Yarimta bola emasman, 50 ming o'tgan uy oldim. Chorvachi boladan o'zingni kanalingdan telefon qilyapman uka desa, mana uni 3 million 200 ming so'mdan olishsin mana ket. 3 million 200 ming 3 so'mdan million 200 ming so'mdan ketaveradi. ket. Agar tezda shoshilib aloqadigan chiqadigan joyi xudo xohlasa. Xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Hop, yana o'tib berasiz aka, aytilgan. Menga qarang, aytilgan narxlar muhim emas, magazin emas bey. Telefon qilib savdolashsin, qilib beraman. Bo'lmasa managa kelib, uka, buni qo'yingni olaman deb qo'lda ushlashsin, dadil xayri bor. Dadil xayri bor xudo xohlasa. Akalar, bundan keyin ham partiya bormi aka? Bundan keyin puli o'ta yengillari bor. Narxi arzonlari xudo xohlasa. Arzonlar. Videoda akalar oxirigacha ko'rganlar uchun maxsus video chiqadi xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib turasiz. Biz keyingi partiyaga o'taveramiz. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa 3-partiyamizga narxi arzon, kambag'alni bo'y qilib, cho'ntagini to'ldiradigan variantlar kutgan obunachilarimiz uchun xudo xohlasa ichida bir dona mana bunday sarig'idan ham bor. Xo'p, aka, buni soni nechta? Soni 20 dona. Buni ham soni 20 bosh. 20 bosh. Xo'p, qo'chqormi sog'liqmi aka bular? Bularni 15 donasi irg'ochi, 5 donasi erkak. Xo'p, 5 donasi qo'chqor, 15 donasi irg'och, ha? Ha? Irg'och, xudo xohlasa. Yosh oylar qanaqa aka bular? Yosh oyligi bularniki 3 oylik plyusga beramiz. 3 oylik plyusdagi qo'zilar, xudo xohlasa. Hop, yemoqchi sinovdan o'tgan bularni ham. Yemoqchimani sinadik. Yana bir hafta 10 kun o'sha aytgan gapimiz. Sinab olishaveradi. Sinab olishaveradi. Sinab olishaveradi, xudo xohlasa. Aka, buni bir joyga narxichi? Narxi arzonmidingiz videoda boshida ham? Bo'ladigan qilib. Narxi arzon. Xudo xohlasa, chorvachi boladan chiqyapman. Uka, seni kanalingda kuzatdim deyishsa, 100 ming, 150 ming bonusi bor dedim. Mana bundan oldingisini birinchisini 33, keyingisini 32 qo'ydim. Mana bunisini 33 million 100 ming so'mdan yana 100 mingdan tushib qo'ydim. Qo'chqori-yu sovlig'i bitta narxda ketaveradi. 3 milliondan tekis qilmaymizmi aka shuni? Bo'lsa bo'lsin, tekis bo'lsin, menga qara. Kanalingdan ko'rdim seni o'zingni. Mix laykni mixladim. Kommentariyangga otangga rahmat deb yozib qo'ydim degan odamga mana uni sizlar o'zingiz 3 million so'mdan ketdi, 20 tasini oldim degan. 20 tasi 3 Ammo million. layk bosmagan odamga berilmaydi. Obuna ham bo'lib qo'yishadi. Obuna ham bo'lib qo'yib, yengil haligi haligicha bor-u. Qo'ng'iroqcha. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Gap yo'q. Qo'yda tiyib turadi. 3 million so'mdan ketdi obunachilar, xudo xohlasa 15 dona sovliq, 5 dona qo'chqor bir joyga 3 million so'mdan. Kamini ham qilib berasiz aka. Ha, bo'lsa bugun bo'lsin, bugun juma bugun. Bonus bo'lsin, 3 million so'mdan hammasidan odamga xayri ham bor, mana ketdi. Telefon qilsa yerini qilib berasiz. Telefon qilsin, ishlarini bitiraman. Gap yo'q. Akalar, xotirjam muloqot ko'rasan, xudo xohlasa bu so'nggi partiyalarimiz akalar, narxlar yoqqan bo'lsa, pastdan nomerlarga xotirjam muloqot ko'rasizlar. Bular o'sha ajratib partiya partiya qilib qo'yganmiz. Bundan tag'i serob soni. Soni serob. Soni bor, tagi ko'p. Xudo xohlasa, videoni qachon ko'rishsa ham telefon qilishaversin. Telefon Yil qilishaversin. 12 qo'y qo'y bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'yib bo'ladi, xudo xohlasa. Akalar, xotirjam aloqa chiqaverasizlar inshaalloh. Narxlarni Bular kelishtirib faqat o'sha beriladi. оптом sotar ekan, 20 ta, 30 ta sotar ekan emas, akalar. Bitta olsangiz ham menga telefon qiling, ishingizni bitiraman. Ishingizni bitiramiz, xudo xohlasa. Akalar, xotirjam aloqa chiqaverasizlar. Hop, keyingi video syomkamizda ko'rishguncha akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.